Assalomu alaykum. Mana do'stlarim, yaxshimisizlar? Sizlar o'rtoqlar. Mana zo'r go'zalliklarimiz keldi shunchalik. Qo'lida zo'rligimiz zo'qalarni Klassika modellar. Xohlasanglar buni ham klassik desanglar bo'ladi. Xohlasanglar ham to'la klassik. Shunaqa zo'r narsalar kerak bo'lsa, sizga bor. Ranglari ham juda chiroyli. Bir-biridan chiroyli. O'rtoqlarim, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Zo'rligini qarasanglar bilan. Telefon raqamlarim pastda, bemalol telefon qilib заказ qilsanglar bo'ladi. O'rtoqlarim, lekin качество siga xudo xohlasa 99% garantiya beramiz. Hamma rangi bor, qaranglar, zo'rligini. Salomat bo'linglar, Alloh rozi bo'lsin.